salom dahshat armiyasi islom yana dastinga javob qildi muxlislardan biri dastin boshqa darajada deb yozib qoldirdi islom bo'lsa bunga javoban uni darajasi doimiy pretendent unda titul janglarda nechta mag'lubiyat ikkitami uchtami deb aytib o'tdi islam mahahev bundan tashqari sobiq ikki karra chempion daniel karme ufcga murojaat qildi va islom va dastin jangini qilish uchun ulardan so'radi bu ufc uchun mag'lub bo'lmaydigan vaziyat islom jang qilmoqchi bu jangni tezroq qilish kerak dastinga bu katta imkoniyat islom uchun yana bir sobiq kamarga pretendent ban kamar himoyasini o'tkazish bo'ladi bu juda ham zo'r tarix islomga bu zo'r jang ammo bittasiga mo'jiza qilishga imkoniyat berishi mumkin kompaniya sifatida bundan foyda olasiz bu jangni tashkil qiling mahachev bariyaga qarshi katta jang bu islom mahachevga katta jang bo'ladi ya'ni pul tomonidan deb aytib o'tdi daniel karme do'stlar bunga o'zingizni fikringizni bildiring islom mahachev va daniel karme fikri haqida nima deb o'ylaysiz aynan shu xabarga ham hammnglargni fikringlarni pastda o'qiyman do'stlar bugun uchta to'rtta video bo'ladi faqatgina sizlardan talab qilinadigan narsa har bitta videoda mingta dahshat layk like bosing va ketma ketlik tarzda qolgan videolarni ham chiqaraman hammaglarga rahmat basi. mutlaq yengil vazn jangchisi muhammad mokayev eng yengil vazndagi kamarga shono meli bilan jang qilmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi yuz foiz man shono meli bilan jang qilgan bo'lardim man mutloq yengil vazn jangchisiman oddiy vaznim bir yuz ellik besh funt man bo'lsam bir yuz yigirma besh funtda jang qilaman ammo eng yengil vaznda shono melli bilan jang ko'rsataman va bu imkoniyatni olaman deb o'ylayman man mutlaq yengil vaznda janglarni boshladim va aynan shu yerda man bularni tugataman undan keyin shon sha qo'ng'iroq qilib manga eng yengil vaznda shartnoma bering deb ataman deb aytib o'tdi mokayev do'stlar juda ham qiziqarli jang bo'lardi bunga o'zingizni fikringizni bildiring va bu jangda kimda imkoniyatlar ko'proq deb o'ylaysiz mukayevdami yoki shono melidami eslatib o'taman hali mag'lub bo'lmagan mukayev yaqinda gfa oltinchi g'alabasini oldi va kamarga sobiq pretsendent aleks perisni mag'lub qilgandi endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar dana vay juda ham super janglarni anons qildi uning gaplari bolalar ahvollar qanday manda sizlarga yana bir anonse shanba kuni yigirma ikkinchi iyunda biz saudiya arabistonida bo'lamiz va bizni bu qirollikdagi birinchi turnir fight night bo'ladi va bu jonli efirda mutlaqo bepul ebcd ko'rsatiladi va asosiy voqea sobiq o'rta vazn chempioni robert tutiker va hali mag'lub bo'lmagan o'n uchu nol rekord bilan hamza chimayevga qarshi bo'ladi bu jang o'rta vazndagi nomer bir pretendentni aniqlaydi koma -e bo'lsa reytingda uchinchi o'rin bo'lgan nokautlar mutaxassisi sergey pavlovich oltinchi reytingdagi aleksandr volkovga qarshi bundan tashqari kelvin Gastelum Daniel Rodriguez bilan jang qiladi bundan tashqari Johnny walker Volkan ae bilan jang qiladi mag'lub bo'lmagan 12-0 rekordi bilan shara bullet igor paterga qarshi unda 21 ta g'alaba 15 tasi birinchi raunddagi finish bu kard juda ham qaltes bo'ladi bu tarixiy hodisa bo'ladi bu bizni qirollikdagi birinchi turnir biletlar sotuvga yaqinda qo'yiladi shunga ufc saudiya arabistonigi turniriga -Gi vaqtingizni toping yigirma ikkinchi iyunda jonli efirda va tekin abcda bo'lib o'tadi do'stlar juda ham super janglar Hamza chimayevga oxir oqibat jang berilgan bu juda ham zo'r ammo ko'rganingizdek amerikada emas va haqiqatan ham hamzad viza olinmagan ko'rinadi kelajakda bu muammolar tug'dirishi mumkin Do'stlar, bu janglarga o'zingizning fikringizni bildiring bu janglarda kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz aynan shu xabarga ham hammanglarni fikringizni astda o'qiyman do'stlar minta dahshat like, yana videolar chiqarishni davom etaman Yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linlar shunda videolarimizdan qolib ketmaysiz hammanglarga prosmоtrр uchun rahmat